Agar kelishlardan bir kun oldin belingizni ko'rsating. Qo'rqib ketasiz, nima bo'lyapsiz? Voy, anaqa bemor bo'libdi. Buni yo'q, kuydirtirganlar. Nimadir qilib belni kuydirtirgan. Ha, mana kuygan. Qanday bo'ldi? Qisillashlar kamaydi. Tizzadagi qisillashlarmi? O'tirib turishingiz harakat qanday bo'ldi? Yaxshi bo'ldi. Og'riqcha. Og'riq kamaydi. Yaxshigina kamaydimi? Sezilarli darajadami? Yaxshigina. Bu birinchi muolaja. Xudo xohlasa massajlarda. O'tirib turing qani. Qisilmayapti. Ha. O. O, ana. Behijolat. Zo'r. Keyin massaj bilan massaj farqi nimada desa, bir xil yengil massaj qiladi, teri ustida bunaqa qilib, bunaqa kung fu pandalarga o'xshab. Ha, lekin massaj qilinadi aka, жесткий qilinadi, mushalaringiz bosib bosib qoladi unaqasiga. Yezib yezib qoladi. Ha. Ichkarida to'qimalaringiz bilan ishlaydi-da bosib. O'shanda sizda borki, va shuni yumshab, terlab qo'yaveradi. Mana bu yerdagi ham xuddi shunaqa bo'lgan. Terlaringiz, ha, shunday. Ha, siz ham kuydirtirganmisiz, ha? Yo'q. Nima chizig'i edi bu? Bu anaqaniki, ularning dorisiniki. Ha, o'sha aytyapman-da. Shular bu ham kuydirtirilganda mana. Dorisimi? Ha. Dog' yani. Dog' dog'. O tirnoqlar kelgansa bundan ham ko'p edi, unda tashqari chandoq turibdi. Bu dorini surib, surib, surib massaj qilganda, o'shani teri kuyibcha, kuyib. Usti kuyadi bir qavat. Shunaqa.